aslida hammadan onam chiroyli. Aslida hammadan onam chiroyli, onam chiroyli. Assalomu alaykum, xayrli kech barchaga. Bugun tantanali oqshomda Tojigul onamizning 66 yoshlarini nishonlayotgan ekanmiz. Ilohim onajon umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlari ardog'ida 100 yoshga kirganda ham mana shu yerdagi jamoa bilan birgalikda nishonlash nasib ro'za aylasin deya Allohimdan har doim takror va takror so'rab qolamiz. Albatta bu sovg'alarni farzandlaringiz Sevara, Hanifa va Saida qizlaringiz nomidan qabul qilib olasiz va yana bir marotaba Sulton Dekor jamoasi yigitlari nomidan ham onajon sizni ko'p tabriklab qolamiz. Onajon bu galki yurak so'zimni senga bag'ishladim, senga onajon. Yo'q so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim, senga onajon. Senga ikki qo'llab talpindim doim, ba'zan belanchakdan, ba'zan beshikdan, ha senga talpindim quyoshim, oyim, ba'zan devor osha, ba'zan eshikdan. Derlar kim onaning ko'ngli bolada, nafas ololmaydi ona farzandsiz. Derlar kim bolaning ko'ngli dalada, nafas ololmaydi bola onasiz. Qo'llarim ko'ksimda qilaman ta'zim, o'zingdan o'zingga, so'zingdan so'zing. Qaniydi tabiat qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sening umringni. Rozi edim onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam, qalbingga ko'chirsam qalbimning kuchin, qarzim uzilmaydi qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan qo'yardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim berilib sayqala. Oralab qolibdi sochlaringga oq, ol mening sochlarim qoralarini. Tishlaring tushibdi o'ksinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Qalbim bog'liq ekan qalbing to'riga, shukr qilay dunyoda onam boriga. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa o'ta chiroyli va guldiroz qarsaklar chalib qo'yamiz. Tojigul onamizni 63 yoshlari bilan yana bir marotaba muborakbod etamiz. Ilohim onajon duolarga ochilgan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin deymiz yana bir marotaba. Albatta azizlar, bizda tabriklar sahifasi degan bir qismimiz ham bor. Bu yerda farzandlar albatta o'z onajonlari uchun atalgan tabriklarni, shirin so'zlar guldastasini taqdim etishlari mumkin. Shunday ekan, tabriklar sahifasini aynan kimdan boshlaymiz? Mana bugün şu gelinimiz Tojigul'ni bo'lgan kun ekan. Shunday yoshlardan ko'ngli isteyen seni görsün. 100 yoshlar bilan yüzleşsin. Ömrü uzak olsun. Artık çoluklarının sanını bilmesin. Şu Bağbek ülken bilenden karıştırlar. Hacı Bağul otursunlar Hudayım ende. İşöden ötken anam, atam, apam, ekem, ağam düğümlerini ruhları şad oy Hudayım. Şu anın ruhları bulanı kolda kuruatla otursun. Şu çırələrini yakıp oturttu. Ağayenler, şu velilerin şu an min rahmet. Önüp östüler. Şu an yaşlarına girsinler. Şu enemle atamlar 90-95 yaşlara girdiler. Hudayım bulanam ömürleri uzak oluyor. Şu an izlerinden varıp aktık çoluk, oğluk, yolluk yapıp bulanam görüş nasip etsin. Hem muhakkak şükürler olsun. Şükürlerem şifa versin. Uzaklara yol versin. Vermeyenlerem versin. Beriyelleri ölmesin. Hem maaşlı adamlarda yaxşı günler olsun. Yaxşı günlere geliş. Hem meyilden yesin. Avcılarca, ilahi oyunu uzaklasınlar, ağırlıkla, birlikte kök yasamanı,
o'tkazdik. Belgisda iloyim. Yana shu deb bolani, otlarni, baxtini sog'-salomat bo'linglar iloyim. Yana shudan shu xonadonda o'tganlarni chiroqlarni yoqib o'tiribsizlar. Iloyim shu baxtli bo'linglar iloyim shu o'tganlarni chiroqlarni yoqib o'tiribsizlar. Iloyim shu otlarni shu o'tiribsizlar. Iloyim shu baxtini sog'-salomat bo'linglar. İlahi, şu birge kardeşlerini ödeyizle ilayim, oynayıp görüp şu xonadonlarda. Tebrikliyimiz şimdi yaxshi günlerinizde ilayim. Nehir yok alıp giyip. Her bir kalanlık dünyayetini tebrikliyorum. Ömrünüz akıl. Bağdakinden koşakarım. Aktıklarını, çoğunluklarını, yoğunluklarını görüş nasip etsin. Sağlık dileyim. Şuanın ne? Baktığına dönüp rakatını görün. Hem de yine sağlık, amanlık dileyim. Tebriklerine yine bir bak. Nabiralarimiz gapiraman deb turgan ekan Anvarbek. Marhamat. Ana tabriklaymiz do'lan göz bilan. Ana tabriklayman sizni do'langingiz bilan. Rahmat deb qolamiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning tarifi-yu mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtini so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, farzandin baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini balosi qursin, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi, uning bu dunyosi bir kam bo'ladi, o'zidan o'tkanin o'zi biladi. Ona bor, onalar bor dunyoda yashash boshqacha. Albatta bu she'rni nabiralaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Albatta bu tabriklar sahifasida aynan o'yin kulgularga ham vaqt ajratamiz. Albatta sizlar uchun sho'x qo'shiqlarni ham tayyorlab kelganmiz. Albatta